obunachilar, narxi bor-ku, narxi vashim zo'r narxlarda bo'ladi, aksiya bo'ladi. Bunaqa buzoqlar anchadan beri umuman YouTube'ga chiqmagan edi. Narxi ham vashim yo'lida bo'ladi. Siraz aloqaga chiqaverasizlar, videoni oxirigacha ko'rib, bidalanaklar bosib tashaverasizlar. Bunaqangi qo'ng'irlari deysizmi? Bunaqangi baquvvatlari bugun chiqadi. Bemalol kuzatishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Oltiariq Chorva kanalining obunachilari. Uzoq yaqindan kuzatib borgan aka-uka opa-singillar. Sizlarga ikki bosh simental buzoqlari, zo'rlarni olib kelib qo'yildi. Xudo xolasa obunachilar, videoni oxirigacha ko'rsaling, narxi, sifati ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Buzoqlarni haqiqatda udarlarni olib kelib qo'yildi, janovorlar. Yurishlarni qaranglar. Janavor turishini qaranglar. Ko'rganda mashalloh deb kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib, otangga rahmat, shunaqalardan ko'proq chiqardi. Kommentariy yozib tashaverasizlar obunachilar. Narx sifati ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar, bu oyoqlarni turishini qaranglar. Bunaqalari obunachilar yo'q-yo'qda biror dona, ikki dona kelib olish mumkin. Juda ko'pchilik shunaqangi qo'ng'iridan, baquvvat haligi oyoqlar otga o'xshab yuradigan xonidan, bunaqangi qo'ng'iradan keladiganlar o'ta ham ko'p edi obunachilar. Kelib, ko'rib, ustida savdolashiladi. Narxlarini xudo yengil, zo'r narxlarda bo'ladi. Turishni qaranglar. Oyoqlari, tuyoqlari. Dumba solganidan, janavor, dumba sog'irgan. Janavor, dumba sog'irgan. Qo'ng'iri ham o'ta ham ideal. Haligi oq kiprik, oq tumshuq dan keladiganlar tavsiya berilaveradi. Juda ko'p fermalarga boryapmiz o'zimiz ham. Haligi oq ko'p, o'tayap turgan buzoq, ashnaqalar bo'yapti obunachilar. Bunaqasi bas bular. Haligi rangi ham kelib, qoni toza ham muhimi. Enotasi tayinli buzoq obunachilar. Bu qo'ng'iri ertadan keyin sigir bo'lganda ham haligi birinchi qorinda 25-30 sut o'ynatib beradigan sigir bo'ladi bo'lsa. Oyoq qo'llari uzun, ishonarli fermadan chiqqan. Haligi dumini uchidan kallasigacha qaranglar, qo'ng'irda janavor. Bu qan hozirda bo'yin solgan qaranglar. Hozirda qaranglar, bo'yinchasi u. Arqa tomonlar. Janavorning arqa tomonlari hamma yo'g'i kelib borgan. Bunga obunachilar ikkita sigir bo'lsa, ikki dona, bo'lmasa bir dona sigir bo'lsa, ikkovini bitta qo'yib yuborsalang, shunaqangi zo'r katta bo'ladi. Bu ikkovi bitta sigirni yeb bo'lsa, yayiraveradi janavorlar. Endi bunisi obunachilar xunajin, bunisi buqacha. O'zlaring ko'rib turibsizlar, uzunliklari ham rasa kelib borgan. Uzunligi o'ta ham uzun narsa. Bu xunajinchasi 10 kunlik atrofida, 10 kunlik atrofida xunajinchasi. Bu buqachasi 1 oylikka borib qolgan. 20 kunlikdan o'tgan 1 oylikka borib qolgan buqacha. Lekin haligi 1,5 tonnalik, 1 tonnalik buqa qilaman. Men ishqiboziman, 2026 chempionini qilaman deganlarga ikkovini ham tavsiya beraman obunachilar. Juda ko'pchilik so'raganligi uchun ikki dona bo'lsa ham olib chiqib video qilinyapti. Bu zo'r narsani maqtaladi, juda ko'pchilik haligi maqtul, zo'r narsani maqtaladi. Bu oyoqlarni turishini qaranglar. Oyoqlarni turishini qaranglar, janavor. Ko'z sevmasi, mashalloh. Havas qiladiganlar uyda shunaqa buzoqlardan 5-6 tadan bo'lsin janavor. 5-10 tadan bo'lsin, 10-15 tadan bo'lsin janavorlar. Endi buni ikkoviga bitta joyga sotiladigan bo'lsa obunachilar, ikkovi bitta joyga sotiladi. Donalabga sotiladigan bo'lsa narxi o'zgaradi. Buni qarang. Tumshug'ida biror dona dog'i yo'q. Oq kiprik, oq tumshuq. Buni simental boqiydigan odam sirazi tushunadi. Sirazi bilib, sirazi oladi. Bunaqasi YouTube'da umuman chiqqan yo'q-da. Chiqsa ham haligi bundayrog'i chiqyapti. Ko'ring. Buni ikkoviga obunachilar bitta joyiga nech pul desa bo'lar ekan. Endi biz 20 milliondan demaymiz obunachilar. Qo'yiq suyug'iga ikkovi bitta joyiga 35 million qilib beramiz obunachilar. Siraz aloqaga chiqaverasizlar, 35 million qilib beramiz.
sirasi aloqaga chiqaverasizlar. Lekin bunaqa narx ancha-muncha joyda yo'q. Bunaqa buzoqlar ham hech qayerda yo'q. Anchadan beri bunaqasi chiqqan ham yo'q YouTube'ga. O'zi YouTube'ni kuzatyapti turganlar, mol boqiylar o'zi tushunadi. Bilgan biladi. 35 millionga ozginadan kamini qilib beramiz. Dastavkaga keladigan bo'lsa, dastavkasi ham ikkita joyga oladigan bo'lsa, dastavka ham arzonroq tushadi. Hali Samarqandlik, Qashqadaryolik akalarimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizdan uzoqlashmasdan kuzatishda davom etinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha qolamiz. Sog' bo'linglar. Shunaqalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar 90 831 00 47.